Bu Iroq sahrosidagi mo'jiza. U ham faqatgina ana shu ikki buyuk daryo tufayligina paydo bo'ladi. Ayrimlar bekorga bu yer aslida Firdavs bog'i bo'lgan deya ishonmaydi. Ammo tuzumiga qarshi isyondan keyin Saddam Husayn mazkur botqoqliklarni quruttirgan. 15 yil burun bu joy tap-taqir yer edi, botqoqliklar qurib bitgandi, ammo 2003-yilda bu yerga hayot qaytdi. Ifloslanish, qurg'oqchilik va iqlim o'zgarishi kabi boshqa tahdidlar ham bo'y ko'rsatdi. Odamlar ortga qaytgan bo'lishlari mumkin, ammo hayot kechirish hanuz og'ir. Oilalarning tirishliklari ana shu botqoqliklarga qarab qolgan. O'tgan 10 yildan ko'proq vaqt ichida esa 3 bor qurg'oqchilik yuz berdi. Nam yerlar chorak foizga qisqardi. Jon tahlikasida qolishlari uchun qo'toslarga shuning o'zi kifoya qildi. Deylik, Karim al-Bahrning o'tgan yoz 20 ta chorvasi nobud bo'lgan. Suvimiz butkul qurib qoldi. Suv qidirib bir yerdan boshqasiga ko'chdik. Topgan bu suvimiz ham quridi. Yana ko'chishimizga to'g'ri keldi. Bu yerda hayot juda hassos. Bir tomondan to'g'onlar, boshqa tarafdan yog'ingarchilikning kam bo'lishi. Hozir bu botqoqliklarga avvalgidek suv yetib bormaydi. Yasim hayotini ana shu botqoqliklarga bag'ishida qilgan. U mana shu suvlarning qo'riqchisi. Men botqoqliklarning butkul qurib ketishidan qo'rqaman. Chunki mana shu go'zal manzara va mahalliy urf-odatlar ham ishsiz yo'qoladi. Qutos yetishtiruvchilar ham boshqa yerlarga ketishga majbur bo'lishadi. Biz Dajla va Firotning suvi botqoqliklarga yetmay qolishidan juda qo'rqamiz. Botqoqliklar ming yillarki mavjud, ammo ortiq unda emas. Millionlab odamlar darbadar bo'lmasin. Bu yerdagi hayot tarzi yo'q bo'lib ketmasin desa, Iroq suv inqiroziga bas kelishi kerak.